Endi bizada causative shakli bo'lyapti. Ya'ni bitta narsani buni tarjimasini yozmaylik. Strukturachasini yozib qo'yaylik. Asosiy struktura bunda bo'ladi. Subject plus have bir narsa something verb ish bo'ladi. Ya'ni mana bu narsani bir narsa qildirish degan. Ya'ni shu narsani subject boshqa narsalarga qildirish. Misol uchun I have my hair cut by my barber. I have my hair cut by my barber once a week. I have my hair cut by my barber once a week. Yani man deyapti, mana bu something borku, ne object deysanmi? Yoki o'sha something chalarizni anavi kelyapti-da, subject kelyapti-da, barberga qildiryapti. Mana bu bo'lsa sizlarga verb chiqyapti. Man deyapti, sochimni kestiraman, haftada bir marta o'zimni sartaroshim tomonda. Yana bitta misol aytaylik. She has her house cleaned because she's busy. She has her house cleaned because she's busy. Demak, u uyini tozalattiradi chunki u zaynat. To'g'rimi? Busy band bo'lyapti. Bunisi bizda subject bo'lyapti, u have-ni has-ga, he sheetga to'g'ri kelgani uchun her house bizda o'sha something emas, cleaned bo'lsa verb bo'lyapti. Biz bilmaymiz kim tomonidan tozalanishini, lekin mana she olib kelyapti-da, o'zini narsasini tozalattiryapti. Ya'ni o'zini uyini tozalattiradi, chunki u juda ham band bo'lganligi uchun. Tushunarlimi? Endi degan joyi bor, sizlarga minus va so'roq shakllariga sal farq qiladi. Have has'ni o'zi oldinga chiqmaydi. Bizga mana present simple ni o'zi bo'ladigan bo'lsa, subject plus don't yoki doesn't plus have something plus verb bo'ladi. Ya'ni o'sha narsani qildirmaydi deb aytadigan bo'lsa. Misolni aytib qo'yaman. Mana buni misol uchun I don't have my hair cut. Men sochimni kestirmayman bo'lyapti. Bizga subjectimiz hali minus ma'no beruvchi have o'rtada something chamiz va yana verb bo'lyapti. Ya'ni sochimni kestirmayman. Va opani aytadigan bo'lsa, uyni tozalattirmaydi desak, she hasn't, she doesn't have me. She doesn't have her house cleaned. Ya'ni u uyini tozalattirmaydi bo'lyapti. Hasn't bas doesn't have mana shu narsani tozalattirish. Ya'ni tozalattirmaslik. Tushunarlimi? So'ralgan xuddi shunday bo'ladi. Do does'dan oldinga chiqadi. Do does plus subjectimiz plus have something bilan plus verb bo'lyapti. Xo'p, endi savol tashlaymiz, ya'ni menda yo'qsa san deb so'raydi. San sochingni kestirasanmi deb so'raydigan bo'lsak, so'rog'iga bo'lyapti. Do you have your hair cut? San sochingni kestirasanmi deyish uchun do oldinga sakrab chiqyapti. Endi bu apaga savol beradigan bo'lsak, does she have her house cleaned? Ya'ni u nima ekan tarjimasi? Uyini tozalattiradi bo'lib chiqyapti. Tushunarlimi? Chiroyli telefon qolganmiz.